Hozirgi pandemiya sharoitida ko'p odamlar ishsiz qolganlik sababli bilamizki, ko'p odamlarda pul yo'q. To'yni syomkasi bo'lgandan keyin taxminan qancha vaqt davomida foto va videolar tayyor bo'ladi? Bu narsa juda ham qimmat. Bu narsa bizga kerak emas deydi. Bizni Amerikaga kela olmagan o'zbekistonlik vatandoshlarimiz uchun odamlar to'y bu degani to'y qilmaydi emas. Odamlar to'y qilishadi. Chunki hozir 21-asr. Hozir nimaga xohlasangiz hammasini qilish mumkin. Agarda kelin-kuyovlar o'zlarining yaqin insonlariga video va rasmlarni ko'rsatmoqchi bo'lsa, parol va loginlarni berishadi. Biz shuni tushunamiz. Bizlar ham odam, bizlar ham pandemiya sifatli ishsiz qoldik. Hozir nasib bo'lsa, hammasi ko'tarilyapti, hammasi ketyapti. Xabaringiz borki, bu yil oxirigacha va balki keyingi yil oxirigacha pandemiya tugamaydi, demak, skidkalar sezoni ham tugamaydi. Bizni vatandoshlar o'ylashadi. Bu narsa juda ham qimmat. Yilda fransiyalik ixtirochi Jozef Nyups dunyodagi eng birinchi foto rasmni ixtiro qilgan edi. Lekin Nyupsni yetti uxlab tushiga ham kirmaganki, keyinchalik bunday rasmlarsiz dunyoda hech qaysi to'y o'tmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. Bugun biz Diamond Provision kompaniyasining vakillari bilan tanishamiz. Aynan ushbu kompaniya Amerika Qo'shma Shtatlaridagi nafaqatgina o'zbekona, balkin har xil to'ylarga foto va video mahsulotlarini taqdim etishadi. Lekin foto va videolar bilan hech kimni hozir hayron qoldira olmaymiz. Bu borada qanaqa yangilik va know-howlar bor? Qolaversa, foto booth nima degani va maxsus background. Qolaversa, ularni narx-navosi o'zi qancha? Bularni hammasini ushbu video orqali bugunda bilib olamiz va ushbu kompaniyaning vakillari bilan, bizning vatandoshlarimiz bilan hozirning o'zida tanishamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush keldingiz. Va alaykum assalom. Halimjon Aminjonov hamda Zaur Erfan Diamond Provision kompaniyasining asoschilari. Xo'sh, bugun biz aynan to'ylarda foto va videolar bo'yicha sizlar kiritgan yangiliklarni 5 ta faktlarga bo'lib, ushbu faktlarni hozirning o'zida obunachilarga taqdim etishga harakat qilamiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Demak, ushbu videoni oxirigacha tomosha qilamiz va ushbu videoni oxirida eng qiziqarli savol, ya'ni narx-navolar bo'yicha eng eksklyuziv ma'lumotlarni bilib olamiz. Demak, boshladik. Xo'sh, Zaur aka, eng birinchi faktimiz nima haqida? Birinchi faktimiz Otabek aka, bizlarni fotobuzimiz haqida. Bilganingizdek, men o'ylashimcha siz bitta ko'p amerikaliklar to'yiga borib ko'rgansiz. Har bir amerikaliklarning to'yida shunaqa fotobuzlar odam qo'yishadi. Chiroyli surat, istalik qolishi uchun. Lekin bizning vatandoshlarimiz Amerikada to'y qilayotganda bunday fotobuzni men kamdan-kam ko'rganman. Chunki bizning vatandoshlar o'ylashadi. Bu narsa juda ham qimmat. Bu narsa bizga kerak emas deydi. Bizlar shuni hozir ko'rsatmoqchimiz yo'q. Bu narsa juda ham kerakli narsa. Bu narsa istalikka qoladigan. Chunki sizni to'yingizda odamlarni chaqirsangiz,
stollarni chiroyli qilib bezatib bersangiz, odamlar o'tiradi, yeydi, ichadi. Lekin ertasi kuni bir haftadan keyin, bir oydan keyin bu narsa yodidan chiqib ketadi. Bu fotobuz bilan bu narsa yodida qoladi odamlarning. Demak, shetni o'zida mehmonlar kelib, rasm tushadi va demak, printerda shu yerni o'zida yoq rasm chiqadi, to'g'rimi? Yaxshi, demak, nechta rasmgacha mana shu yerda har bir to'yda ushbu fotobusda limit qo'yilgan. Limiti 300 tagacha. Demak, o'zi Amerikada eng katta bo'lgan to'yim o'zi bir 300-400 kishilik edi. Demak, shunga yarasha ekanda. Da. Demak, 100 marta eshitgandan ko'ra, undan ko'ra bir marotaba demak, ko'rgan yaxshi, shuning uchun agarda ruxsat bersangiz, hozirda shunda rasmga tushaylikda va ushbu jarayonni birgalikda tomosha qilaylik. Ko'rib turganingizdek, bu oynalik fotobus. Bo'tga qarab o'zingizni to'g'lab olishingiz mumkin hammasini. Bu fotobusni ishlatish juda ham oson. Chunki ko'rib turganingizdek, ekranida bo'ta yozilgan touch here deb. Ya'ni shu joyni tegin degan. Shu joyni tegin degan. Tegasiz bir martagina, keyin turib olasiz orqaga. Bu yerda 3 sekund sizga beradi. Tayyorgarlik qilish uchun? Tayyorgarlik qilish uchun. Qarang, ko'proq rasm tushiring, xursand bo'lib, xuddi bugun oylik. Marhamat. E'tibor qilganim, atrofida hattoki podsvetka ham bor, ya'ni haligi qorong'i bo'lsa ham, masalan, shu xonada ba'zi svet uncha yaxshi ishlamasligi mumkin, lekin mana shunda, demak, chiroq natijasida rasmlar ham sifati yaxshiroq chiqadi. Xuddi shunday. Mana biz rasmimiz. Bir rasmimiz. Bu yerda yana bizda shunaqa funksiyalari borki, bu yerda faqat rasmni pechat qilmaysiz. Bir xilla bo'ladi, o'ziga xohlaydi mailiga, pochtasiga tashlashni yoki telefoniga yuborishni. Bizga hattoki shunaqa funksiyalarimiz ham bor. Mana ko'rib turganingizdek. Demak, bu emailga bemalol shu rasmni hozir o'zida yuborsam bo'ladi yoki o'z telefonimga ham tashlab olsam bo'ladi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Mana chiqargan surat. Yoshligimizda hali fotograflarga to'ylarda ko'proq kompliment aytishga harakat qilardik, chunki u biz rasmga olgandan keyin demak, agarda komplimentlarimiz yaxshi bo'lgan bo'lsa, balkim bir haftadan keyin to'y, o'sha to'y tugagandan keyin rasm berardi bizga. Balkim. Balkim. Hozirda esa hech kim komplimentni aytmaymiz, faqat bitta foto buzib olib kelib qo'yamiz va 5 sekund ichida rasmlarimizni chiqarib olamiz. Menimcha ajoyib. Va bu bizning bugungi eng birinchi faktimiz. Kelinlar qo'zg'oloni spektaklida Farmon bibining zo'r gaplari bo'lgan. Bizda fon yo'q. Lekin Amerika Qo'shma Shtatlarida o'tkazilayotgan deyarli barcha to'ylarda fon bor va mana shunday fon bo'lishi shart. Xo'sh, Halimjon, bunday fonlar nima uchun hozirda barcha to'ylarda ishlatilyapti? Hozirda barcha to'ylarda ishlatilayotganining sababi avvalambor mehmonlar kelishida mehmonlar hamma joylarni qidirishadiki, qaysi joylarga biz rasm tushishga imkoniyatimiz bor, ichiroyli joy. Bu fonni bizga qo'yayotganimiz sababi ular mehmonlar keladi, shunday oldiga turib rasm olishlariga imkoniyat yaratib beryapmiz. Aytingchi Halimjon, agarda kelin-kuyovlar o'tirgan joyida ham shunday fonni, demak, buyurtma berishsa, bunday fonlarni, demak, o'sha kelin-kuyov o'tirgan joyiga ham qo'yib berish imkoniyatlari bormi? Albatta. Nafaqatki lobby bo'yini aytib o'tganimizdek, yana kelin-kuyovlarning orqasi taraflarida qo'yishimiz mumkin. Aytingchi, bunday fonlarni qanaqa ranglari bor o'zi assortimentda? Hozir siz ko'rib turganingiz tillo rang, bizlarda yana bor kumush rang va yana sizni didizga qanaqa rang ma'qul bo'lsa agar, bizlar o'shanaqa ranglarni olib kelib qo'yamiz. Katta rahmat. Va bu bizning bugungi ikkinchi faktimiz edi. Zaur aka, to'yni syomkasi bu bo'lgandan keyin taxminan qancha vaqt davomida foto va videolar tayyor bo'ladi? Bir oydan maksimum 1.5 oygacha. Agar adashmasam, kompaniyangiz, ya'ni Diamond Provision to'ylarda live stream degan bir xizmatni ham yo'lga qo'ygan ekan. Xuddi shunday.
bu live stream nimaligini biz albatta bilamiz, chunki blogermiz, lekin obunachilarimizga shu haqida gapirib bersangiz va nima uchun ushbu xizmatni yo'lga qo'ygansizlar? Bunday live stream bizni Amerikaga kela olmagan o'zbekistonlik vatandoshlarimiz uchun. Ya'ni uyda o'tirib xuddi o'zini to'yxonada his qilish uchun shu narsani biz kiritamiz. Demak, Amerikada bo'layotgan to'yni viza olmagan yoki boshqa sabablarga ko'ra ushbu to'yga kela olmagan bizni O'zbekistondagi, demak, vatandoshlarimiz ushbu to'yni onlayn tarzida uylarida bemalol ko'rib o'tirishlari mumkin. Ya'ni o'sha to'yning videosini qachon tayyor bo'lishini kutib o'tirmagan holda, to'g'rimi? Demak, YouTube orqali bu narsa amalga oshiriladi. Chunki hozir 21-asr. Hozir nimaga xohlasangiz hammasini qilish mumkin. Yaxshi, demak, agar ofitsiant birorta ovqatni mehmonning ustiga agar to'kvorsa, bu narsani ham live streamda tomosha qilayotgan mehmonlar ham bemalol ko'rishlari mumkin. Bemalol ko'rishlar, bemalol agar rostdan bir kulgili hodisa bo'lib qolsa, kulib nastroyalarini ko'tarib o'tirishadi. Rahmat, Zohir aka. Demak, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi o'zbekona to'ylarda live stream xizmati bu bizning bugungi 3-chi faktimiz. Bundan bir necha yil oldin bir yaqin do'stim uylangandi va to'y tugagandan keyin uni ko'plab davlatlarda yashayotgan qarindoshlari undan iltimos qilishgandi. To'yni diskka yuklagan holda bizga albatta yuborgin deb. Bir necha davlatlarga, juda ko'plab disklarga shu do'stim to'yini yuklab, demak, pochtaga borib, o'sha disklarni va flashkalarni yuborardi. Lekin, Halimjon, adashmasam, sizning kompaniyangiz bu borada qulaylik yaratgan. Qanaqa o'sha qulaylik? Bizni obunachilarimizga aytib bersangiz. Albatta. Bizlar yangi yo'l o'ylab chiqdik va bu narsa online accounting. Har bitta kelin-kuyovning o'z onlayn akkaunti bo'ladi. Bizlarning veb-saytimizda parol loginlari bilan. Demak, o'sha akkauntda butun to'y videosi va rasmlar bo'ladi. Va deylik, agarda birorta qarindoshlar iltimos qilishsa, ushbu to'yni, demak, videosini biz ko'raylik yoki bizga yuboring, hali diskka yuklab deb iltimos qilishsa, ularga disk emas, balki ushbu onlayn akkauntni parollarini bersa, bemalol ular mehmonlar kirib, qarindoshlar kirib o'sha akkauntga ushbu to'yni videosini va rasmlarini o'zlari uchun cheklanmagan miqdorda yuklab olishlari mumkin, to'g'rimi? Albatta. Menimcha bu juda ham yaxshi qulaylik va savolim bor. Sizning veb-saytingizda kelin-kuyovlar uchun o'sha ochilgan akkaunt qancha vaqt davomida turishi mumkin? Bir oy davomida onlayn akkauntda rasm va videolar saqlanib boriladi. Agarda kelin-kuyovlar o'zlarining yaqin insonlariga video va rasmlarni ko'rsatmoqchi bo'lishsa, parol va loginlarni berishadi. Kelin-kuyovlarning to'ylari saqlanib turadigan maxsus akkaunt bu bugungi bizning 4-chi faktimiz. 5-chi faktimiz eng qiziqarli fakt, chunki bu ushbu xizmatlarni narx navosi. Marhamat, Zavur aka. Da, narx navo. Hozirgi pandemiya sharoitida ko'p odamlar ishsiz qolganlik sababli bilamizki, ko'p odamlarda pul yo'q. Odamlar bu degani to'y qilmaydi emas. Odamlar to'y qilishadi. Lekin qarzga botib bo'lsa ham, qarzga botib bo'lsa ham, biz shuni tushunamiz. Bizlar ham odam, bizlar ham pandemiya sifatli ishsiz qoldik. Hozir nasib bo'lsa, hammasi ko'tarilyapti, hammasi ketyapti. Bu degani ish umr to'xtamadi. O'shani sababli boshida biz hozir hamma odamlarga skidkalar beramiz. Nech foiz? Nech foiz? Ma'bog'iz biz sizga ko'rsatgan fotobozlarimiz, backgroundlarimiz hammasi 50-60% skidkada. Qolgani biz odamlar bilan o'tirib ofisda gaplashganimizda o'shani hammasini ko'rsatamiz. Lekin bitta narsani bilishsinki odamlar, biz hozir bitta gapirib skidka beramiz deb keyin ertasi kuni yo'q demaymiz. Biz har safar skidka beramiz. Demak, pandemiya sababli 50-60% skidkalar bor, to'g'rimi?
Xabaringiz borki, bu yil oxirigacha va balki keyingi yil oxirigacha pandemiya tugamaydi, demak, skidkalar sezoni ham tugamaydi. Xo'sh, agarda mijozlar sizlarga murojaat qiladigan bo'lsa, qanaqa tarzda pakejlar bor? Bizlarda 3 xil pakejlar bor. Silver, Gold va yana Diamond. Har bir pakejni ichiga o'zi nimalar kirishini bilib olishimiz uchun bunday ma'lumotlarni qayerdan topsak bo'ladi? diamondprovision.com veb-saytdan ko'rib olishingiz mumkin. Demak, agarda ruxsat bersanglar, ushbu kompaniyaning veb-saytini videoning tagida yozib qoldiraman. Mayrim. Va aytgancha yana qo'shimcha ma'lumot, ushbu kompaniyada ishlayotgan operatorlar nafaqatgina bizi vatandoshlarimiz, balki ko'plab Nyu-Yorkdagi hamjamiyatlar, ya'ni kommunitilarni vakillari aynan operator sifatida ushbu kompaniyada faoliyat ko'rsatishadi. Zaur aka, Halimjon, bugungi video orqali biz bilib oldikki, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi o'zbekona to'ylarda aynan video va rasmlar bo'yicha qanaqa qulayliklar bor va bu qulayliklardan albatta biz foydalanishimiz mumkin. Ushbu imkoniyatdan foydalangan holda sizlarga shunisini tilab qolamanki, ko'proq to'ylar bo'lsin va ko'proq O'zbek-Amerika hamjamiyati shu yerda rivojlangan holda ishi tushsa, faqatgina sizlarga tushsin. Aytganingizdek. Har ehtimolga qarshi nafaqatgina veb-sayt, balki kompaniyalarning telefon raqamlarini va adreslarini ushbu videoni tagida qoldiraman. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Kanalimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, hozirning o'zida ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor, o'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida подписаться, ingliz tilida subscribe. O'shani shunaqini bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dardim, Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda ko'rishganda, ko'rishguncha.